Marvarat.net Супер портал. Zor ko'nglimni obod qilgan ko'ngillarim, ota uyda qushday ruhi yengillarim. O'zga uyga yig'lab ketar bo'ldingizmi? Xudo bersin baxtingizni singillarim. Qizi bor uy karvon saroy bozor ekan, qizi borning savdolari biz yor ekan. Tayyorga kelgan yanga ayyor ekan, ota uyda qushday ruhi yengillarim. Xudo bersin baxtingizni singillarim. Nima bo'ldi sizga dadasi? Dadasi seni juda ham yaxshi ko'rardilar. Aka, bu yog'iga dadamni ishlarini o'zingiz boshqarib turasiz. Otani uyi karvon saroy emas, tugun ko'tarib yugurib keladigan. Sen bilan meni erkalaydigan otam o'tib ketdilar. Siz edingiz bolalikdan hamrohimiz, har yaxshiyu yomon kunda ogohimiz. Endi oyda bir uchrashar nigohimiz. Xudo bersin baxtingizni singillarim. Kuzatar choqsizni hatto eng bag'ri tosh, otalar ham bo'zlab qolar yuzida yosh. Sizga bo'lsa shirin g'amlar bo'lsin yo'ldosh, ota uyda qushday ruhi yengillarim. Xudo bersin baxtingizni singillarim. Dadamiz rozi bo'ldilar. Endi bu yog'i to'ydi. Iloho amin. Ilohim 2 yosh baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin, serfarzand bo'lsin. Alloh aytadi. Qizchog'ingiz oqdi go'yo anhorlarga, quchog'ingiz to'ldi bugun yor-yorlarga. Oq tonglarni o'rang endi ahorlarga. Xudo bersin baxtingizni singillarim. Sovchi so'rab kelguncha taq qo'lingizni. Nozik ko'nglingizni chaqaloqlar obod qilsin uyingizni. Xudo bersin baxtingizni singillarim. Tim oladi hatto quyosh ufqqa botib, siz shu tunni o'tkazasiz alla aytib. Har ne bo'lsa ko'z yosh bilan kelmang qaytib. Xudo bersin baxtingizni singillarim. Har ne bo'lsa ko'z yosh bilan kelmang qaytib. Xudo bersin baxtingizni singillarim. Marvarit.net Qo'sh beshiklar endi yolg'iz sirdoshingiz. Toshdan bo'lsin endi sabr bardoshingiz. Marjon bo'lib to'kilmasin ko'z yoshingiz. Ko'ray yuksak taxtingizni singillarim. Xudo bersin baxtingizni singillarim.